Muhammad Yusufning "Ulug'imsan, Vatanim" she'ri. Men dunyoni nima qildim, o'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deyman, topingan koshonam deyman. O'zing meni ulug'lardan ulug'imsan, Vatanim. Shodon kunim, gul otgan sen, chechak otgan izimga. Nolon kunim, yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deymi, onam deymi, hamdardu hamxonam deymi, oftobdan ham o'zing mehri ulug'imsan, Vatanim. Sen mashrabsan xalqda tumor, Balxda dorga osilgan. Navoiysan shoh yonida faqirni duo qilgan. Yassaviysan meniki deb ko'ringan, da'vo qilgan. Ming bir yog'i ochilmagan qurug'imsan, Vatanim. Sen Xo'jandsan Chingizlarga darvozasin ochmagan, Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan. Muqannasan qorachig'in olovlarga sachragan, shiroqlarni ko'rgan cho'pon cho'lig'imsan, Vatanim. Kim Qashqarni qildi makon, kim Enasoy tomondan, Jaloliddin Kurdistonda, Boburing Hindistonda. Bu qanday yuzqarolik deb yotarlar zimistonda. Tarqab ketgan 90 olti urug'imsan, Vatanim. O'g'lim desang, osmonlarga hirot bo'lib uchgayman. Jambil yurtda Alpomishga navkar bo'lib tushgayman. Padarkushdan pana qilib Ulug'beging kuchgayman. G'ijir g'ijir tishimdagi so'lig'imsan, Vatanim. O'tgan kuning o'tgan kundir, o'z boshingga yetgan kundir. Qodiringni bergan zamin qodiringni sotgan kundir. Qo'ling bog'lab, diling bog'lab, yetaklashib ketgan kun. Pok bolam deb aytolmagan dudug'imsan, Vatanim. Sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim. Ota desam, o'g'lim deb bosh egib turgan chinorim. Qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, Vatanim.